Qashqadaryoda yanada suv ko'payib ketibdi. Xudo xolasa dehqon sohiblarimiz chotki bo'ladi o'xshaydi bu. Kamamiz ham ko'rib o'tganlaringizda kamamiz chunib ketgan, yana bir kamam atildi. Suv dahshat, dahshat ko'p daryoda. Ya'ni bu yerda kim eslaydi, ya'ni kim topadi, qayer ekanini men aytmayman, kommentariyada qoldiringlar qayer ekanini. Agar men o'zim bu yerga kelgan bo'lsam 8 yoki 9 yoshlarimda kelganman, mana shu Amudaryo ko'rib turganlaringiz, Amudaryo og'ib turgan yer, ko'pir bor ekan bu yerda, ko'pir. 8 yoki 9 yoki 10 yoshlarimda kelib bir marta o'tganman bu yoqqa qarab. Keyin yoqda o'zlarimiz yoqdan qaytib o'tganmiz. Kamalarimiz bor ekan yili turibdi, yana kamera ko'rsatib chiqib ketgan. Ko'pchilik az dehqonchilik, arzonchilik, qimmatchilik, suvga bog'liq. Bu yil xudo xolasa dehqonchilik, ya'ni nima chiva degandek, birinchi kartika piyoz deganda xudo xolasa suv ana shunday ko'p bo'lib tursa, mana og'ib turuvna qaraman. Karstvansa kuchaytirib beramiz. Mana og'ib turuvna qaraman, chotki xudo xolasa dehqonchilik yaxshi bo'lsa, arzonchilik ham bo'ladi. Hamma narsa yetarli bo'ladi. Sog' bo'linglar do'stlar, hamma ishlar hamisha yaxshi tap yığılıp ketib oturganda kema himildab turganlar da bu ayaqdan asti himildab turganda Assalomu alaykum, assalomu alaykum. 95 obunachilar. Dostlar, 3-avgustda xudo xolasa finalda va'da etganmiz dostlar. 3-avgustgacha 2000 dona biletimiz sotilsa, 1 2 3 dona mashinamizda va hamma sovg'alarda bir-biridan o'ynaveramiz do'stlar. Obshiy 9 ta avtomashina qo'yilgan. O'yinimizda Gentra mashinam 2015-yil, 2015 mi edi? 2015-yil Cobalt mashinamiz 2013-yil. Ekoning metan gazi bor do'stlar. Spark mashinamiz 2011-yil. Buning propan gazi bor, lekin qag'allari metan. Arg'a mashinalarimizning ham bir o'nda mi, ikki o'nda propan, qag'ani metanda do'stlar. Hech qanday rasxodsiz, hech qanday nesiz. Do'stlar, keyin sizlarga yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Oldingi o'yinimiz ko'p cho'zilganlar sababli, ya'ni 3-avgustga chillib aksiya etadigan bo'ldik. 3-avgustgacha aksiyamiz qanday? 800 rubldan, Rossiyadagilar uchun 800 rubldan, O'zbekistondagilar uchun 120 ming so'mdan do'stlar. Faqat 3-avgustga chillib aksiya etamiz. Keyinchalik do'stlar, Shaxchaqa marketga kelasizlar, bitta voy texnikalarda ichkariga kirib yur, bo'lmasa uzma, basmaqur. Ichkariga kirib sizlarga
nelerde ko'rsatamiz, ya'ni bitta o texnika bo'lsin, libo bir istagan narsangiz savdo etsangiz, sizga tekinga bespletni bilet beriladi. Ha do'stlar, kiraslar. Eng qizig'i kreditga narsa asanglar ham, ya'ni kreditga telefon bo'lsin, televizor, plyusus, mana shunday vajlardan hammasi kreditga chiqadi. Narsa asanglar ham, ya'ni bilet beriladi. Kreditga 3 million qacha dedik-a? 3 million, naqd 2.5 million. Naqd pulga 2.5 million so'mga childim, savdo etsangiz bir dona, ya'ni shu 150 000 so'mlik sizga biletni prosta qayd etarizda, ya'ni sovg'a tariqasida beriladi. Agar kreditga oladigan bo'lsangiz, 3 million so'mga childim, kreditga narsa olsangiz, bir bilet beriladi, do'stlar. Barchani omadini kelsin. Optim bahada, skidka baha, optim baha eng so'nggi narxidan E+ yinaslarga bilet podar ketadigan. Do'stlar, shuning uchun manzilda aytib o'tayotgan bo'lsak, oldingi Davud do'kon Shaxchaqan savdo markazi, ya'ni Shaxchaqan market, Shaxchaqan marketga kelasizlar, savdo etasizlar. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol tushuntiriladi, yo bo'lmasa mana afisha qistirilib turibdi, afishadan ham ko'rib olsanglar bo'ladi, do'stlar. Shoshilamiz, xudo xolasa 3-avgust kuni finalimiz bo'ladi. Barchaning omadini bersin. Sog' bo'linglar. You say